Poyingizga bosh qo'yib bugun ko'nglingizni olaman ona. Har narsadan qo'yib men ustun sizni yaxshi ko'raman ona. Dard yo'qlasa uxlolmaysiz hech. Ming bor o'ylab kula olmaysiz hech. Aytay bugun bo'lmasidan kech sizni yaxshi ko'raman ona. 10 ta bo'lsa o'rni bor deysiz. Har kun tashvish, g'amimni yeysiz. Siz yo'q dunyo men uchun nursiz. Sizni yaxshi ko'raman ona. Boshimga ish tushganda agar duo qilib qo'llaysiz har gal. Yo'qlay deyman kunda bir mahal. Sizni yaxshi ko'raman ona. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlar, Real studiyasini muntazam kuzatuvchi aziz obunachilar. Bugun 10-iyul, xudo xolasa, Salima onamizni 54 yoshi munosabati bilan tabriklab, tavallud kuni bilan muborakbod qilib keldik. Salima opamiz bilan Rustam akamizga uzoq umr, sihat salomatlik tilaymiz. Xonadonlariga tinchlik, xotirjamlik so'rab qolamiz. Salima opamizni va Rustam akamizni katta qizlari Rossiya safarida yurganlari Munira opamizning nomidan, qolaversa kuyov yigitlari Yashnar akamizning nomidan, o'g'illari Davronbekning nomidan, qizlari Mohira yangamizning nomidan, qolaversa Otabek o'g'illari nomidan, nabiralari Asadbekning nomidan, mana shu kuyov yigitlari Jo'rabekning nomidan ajoyib sovg'alar, ajoyib guldastalar, ajoyib shirinlik tortlarni Qur'oni Karim kitoblari va to'plamlari bilan birga mana shu o'g'il qizlari nomidan, nabiralari nomidan, turmush o'rtog'i Rustam akamizning nomidan Salima onamizga topshirishga xudo xolasa jamlanib turibmiz. Salima onamizga va Rustam otamizga uzoq umr, sihat salomatlik, oilaviy tinchlik, totuvlik, qut baraka so'rab qolamiz. Safardagilarning safarlari bexatar bo'lsin. Tabriklaymiz yana bir bor. Quyosh qadar mehrining nuri dunyolarda umrim mazmuni gullar soching shirin iforlar bugun onam tug'ilgan kuni qaldirg'ochday boshimda yiryon baxtim ko'rib baxtlidir har on aziz joni bo'lsinlar omon bugun ona tug'ilgan kuni ona jonim gulu rayhonim mehribonim tug'ilgan kuni ona jonim ona jonim mehribonim tug'ilgan kuni ona jonim gulu rayhonim mehribonim tug'ilgan kuni ona jonim ona jonim mehribonim tug'ilgan kuni tug'ilgan kuni shukrona kuni Qirolicha bu mani onam bo'lar qirolicha bu mani onam bo'lar mani faqat u bo'lar mani borimcha ko'rar qirolicha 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 bu mani onam bo'lar qirolicha bu mani onam bo'lar mana faqat u bilar mana borimcha ko'rar qirolicha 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 Do'stlarim chekkada tursin Menga o'tarkin qani kimning so'zi kimning so'zi Yorim ham indamay tursin O'rningiz hech kim bosa olmas Sizni hech alishib bo'lmas O'rningiz hech kim bosa olmas Sizni hech alishib bo'lmas
qirolicha bu mani onam bo'lar qirolicha bu mani onam bo'lar mani faqat u bilar mani borimcha ko'rar qirolicha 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 bu mani onam bo'lar qirolicha bu mani onam bo'lar mani faqat u bilar mani borimcha ko'rar qirolicha jannat guli ufurmoqda poylaridan o'psam deyman qadoq bosgan joylaridan bizni duo qilib sira charchamagan bir bor oqsam deyman duo soylaridan duolar ijobat ham ibodatdir ota onam men uchun bir omonatdir bolam deb har tunda uyqu bilmaydilar ko'cha kuyda yursam ko'zin yummaydilar har daqiqa har nafasda men uchun oh yaratgandan omad so'rab tinmaydilar duolar ijobat ham ibodatdir ota onam men uchun bir omonatdir boshga quyosh tushib oftob yo'qlaganda dushmanlari g'ibat bo'xton to'plaganda hatto ko'z yosh to'kib duo qilar tinmay armon degan shum tuyg'u dil bog'laganda duolar ijobat ham omonatdir ota onam men uchun bir omonatdir Ratalla, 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 rat
Let's go.
vatan uchun sanam bo'larkan, marhamat. Chox qo'shqlarimiz ey! Hamora! Sanam qo'shqlarimni qarabsan, ey qarabsan. Mendan boshqalarga qarabsan, ey qarabsan. Meni shamobotim u deding, ey u deding. Yana maxaqimni so'rabsan, ey so'rabsan. Ey sanam qo'shqlarimni qarabsan, ey qarabsan. Mendan boshqalarga qarabsan, ey qarabsan. Hoşumuz açık veremez, sonraki eşkiyaya kırıp bir molal tanavunu kıvırarız. Yenge koşmalarımız, ey! Boldum ışkımda, derdi, derdi! Oynat kanalımız var, tamam! Ana kanım oynayınız, yenge Let's go.
Qaytim bir chetdan Salima tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Xudoyim shu ballarni ayollar ustiga bilan qo'shib qo'yib sov yergaysan. Mana ni Atabekdan qo'yinda da shitib o'ynab kulib o'tirganmiz. Pensiyamni ham Xudoyim ko'p yillar olib yurmak nasib etsin. Yaxshi kunlarni yashlatgaysan. Happy birthday, Salima Apa. Thank you. Shunday yaxshi kunizga kelibsiz. Ava. Ham vaqt uyingizda yaxshi kun to'y bo'lsin. Uzoq yillar olib kelsin. Hamma niyatiga Xudoy. Tug'ilgan pensiyada hamma niyatiga Salima tug'ilgan ayyomim muborak bo'lsin. Do'stlarga salomim muborak bo'lsin. Do'stam aka bilan qo'sha qarqayib, bolalarni uylantirib, rohatlarini ko'rib, birga 80-90 yoshlarda yetalab, bir-birimizni yurmoq nasib etsin. Bugun birday quvonchlarimiz sherik bo'lib, yaxshi kunlarda kelganmiz. Aytam. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?